hurmatli tinglovchilar bugungi ma'ruzamizning mavzusi sil kasalligining tasnifiga og'iz bo'shlig'ining sili klinikasi tashxisi va davolashga bag'ishlanadi men saidova mamura abdullayevna birinchi ichki kasalliklar kafedrasi ftiziatriya va gematologiya kursi bilan ftiziatriya bo'yicha o'qituvchisi bo'laman ma'ruzaning rejasiga ko'ra mavzuning dolzarbligini asoslash sil kasalligi tasnifining turlariga e'tibor berish klinikasi ə, klinik mkb o'n xalqaro statistik tasnifi bo'yicha oziq og'iz bo'shlig'ining sili klinikasi diagnostikasi va davolash to'g'risida demak to'xtalib o'tishimiz kerak hozirgi paytda sil muammosi global muammo hisoblanadi chunki har yili odamlarning kasallanishiga ularning nogironlik holatiga e, yetishishiga ba'zan o'lim holatlariga ham sabab bo'lib kelyapti hozirgi kunda dunyoda o'n besh millionga yaqin sil kasalligi bor ularning no o'n bir millioni mehnatga layoqatli yoshdagilar hisoblanadilar so i e, ularning agar nogironlik guruhiga o'tganda ular o'z ishida ishlaolmaydi va shu bilan u judayam ko'p zarar zarar keltirishi mumkin sayyoramizning aholisining uchdan bir qismi sil mikobakteriyalari bilan zararlangan lekin hamma zararlanganlar ham kasal bo'lavermaydi kasal bo'lish uchun immunitet pastligi bo'lishi kerak mikroorganizmning virulentligi kuchli bo'lishi kerak va u massiv organizmga tushsagina u kasallikni chaqirishi mumkin shuning uchun e, infeksiyalanganlarning e, to'qson foizigacha kasal bo'lmasligi ham mumkin jahon sog'liqni saqlash tashkilotining ma'lumotlariga ko'ra keyingi 20 yil ichida 90 millionga yaqin yangi sil kasalligi aniqlanishi mumkin va ularning ichidan 30 milliongacha o'lim holatlari kuzatilishi mumkin sil e, sil kasalligining qo'zg'atuvchisini birinchi marotaba 1882 bir yilda nemis olimi robert Koch e, mikobakteriyalarning sof kulturasini aniqladi va u o'sha yilning o'zida 24 martda berlindagi fiziologik jamiyat e, yig'ilishida uning natijalari haqida xabar berdi va 1890 yilda ushe tuberkulin e, moddasini e, olishga muvaffaq bo'ldi va bu muvaffaqiyati uchun bir ming to'qqiz yuz o'n birinchi yilda nobel mukofotiga sazovor bo'ldi robert koxning aytishi bo'yicha agar e, jabrlanganlar soni ushbu kasallikning ahamiyatli ko'rsatkichi bo'lsa unda barcha kasalliklar ayniqsa o'ta xavfli infeksiyalar bubonli o'lat vabo sibir kuydirgisi sil kasalligidan anchada orqada qoladi bu ı, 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 hikmatli so'zlar hozirgacha o'z ahamiyatini yo'qotgan emas sil kasalligining qo'zg'atuvchisi koh tayoqchasi koh nomi bilan atalgan mana uzunchoq shaklda tashqi muhitga juda juda rivojlanadi juda ko'p vaqtda saqlanadi u ishqorga kislotaga spirtga juda chidamli hisoblanadi Su xam, xam, A, uçun, e, un, u suvda ham tashqi muhitda ham changda ham yashayveradi shuning uchun u u unga quyosh nurlari ultrafolet nurlar, ultra nurlar ta'sirida uning faoliyati to'xtalishi mumkin yana qaynatilganda ham hayot faoliyati to'xtatilishi mumkin endi sil kasalligining klinik tasnifisiga tasnifisi kelsak bu e, demak uchta katta bo'limga ajratilgan birinchisi bolalar va o'smirlarda sil bilan zaharlanish bu birlamchi silning doloka formasi hisoblanadi bu asosan bolalar va o'smirlarda uchraydi ikkinchi bo'limi nafas olish organlari sili nafas olish organlari siliga demak birlamchi sil kompleks bu ham bolalarda uchraydi ko'proq ko'krak ichi limfa tugunlar sili Disseminatsiyalashgan de. o'pka sili yoki tarqoq o'pka sili deyiladi uchoqli o'pka sili o'pka tuberkulomasi infiltrativ o'pka sili kavakli fibroz kavakli o'pka sili va serotik o'pka sillar kiradi silning uchinchi e, qismida silning o'pkadan tashqari shakllari biz bilamizki barcha organ va tizimlarda demak sil rivojlanishi mumkin o'shalarning hammasi mana shu uchinchi bo'limda demak aks ettirilgan bo'ladi sil kasalligining jarayoniga jarayonu qarab o'pkada lokalizatsiyasi va kenglik maydoniga qarab bo'lak sohasida segment sohasida bir nechta segment sohasida yoki bitta bitta e, o'pkani to'la egallagan bo'lishi mumkin yoki ikkala o'pkada bo'lishi mumkin agar o'pkadan tashqari a'zolarda bo'lsa uning lokalizatsiyasini aniq ko'rsatish kerak endi kasallikning bosqichiga qarab ikkiga bo'lingan a pad gruppachasiga infiltratsiya bosqichi parchalanish yoki yemirilish bosqichi deyiladi va tarqalish disseminatsiya mana shu 3 ta narsa demak silning faollik darajasini ko'rsatadi faol silda bo'ladi b pad gruppachasiga surilish, zichlashish chandiqlashish va ohaklanish sil jarayonining asta sekinlik bilan suvni borib e, nofaol turga o'tishidan dalolat beradi yana bundan tashqari bakteriya ajratish qobiliyatiga qarab bemorlar mikobakteriya ajratuvchi va mikobakteriya ajratmaydigan turlarga bo'linadi m MB, m bt yoki mbt minus shakllariga bo'linadi endi sil kasalligining asoratlariga e'tibor berishimiz kerak silning asoratlariga o'pkadan qon ketish va qon tuflash qon tuflash degani demak balg'amda yo'tal bilan qon ipchalarning paydo bo'lishiga aytiladi yoki spontan pnevmatoraksi rivojlanishi mumkin bo'lak yoki segment atelektazi rivojlanishi mumkin o'pka yurak yetishmovchiligi kor pulmonariy rivojlanishi mumkin yoki ba'zi holatlarda oqmalar ham demak paydo bo'lishi mumkin davolashdan keyin qolgan qoldiq o'zgarishlariga qarab chandiqlar bo'lishi mumkin bulloz infizema bo'lishi mumkin Broncho ektazlar bo'lishi mumkin sirroz bo'lishi mumkin o'pkada va limfa tugunlarida kapsulatsiyalashgan uchoqlar va jarrohlik amaliyotidan keyingi holat bo'lishi ham demak tavsiflanadi jahon sog'liqni saqlash tashkilotining sil kasalligini tasnif qilishi bo'yicha u uchta qismga bo'lingan sil kasalligi o'pka formasi o'pkadan tashqari forma aralash formalari o'pka formalari mikobakteriya ajratuvchi va mikobakteriya ajratmaydiganlarga ham bo'lingan endi bundan tashqari e, o'ninchi marta qayta ko'rilgan qayta ko'rib chiqilgan butunjahon butun jahon, e, butun jahon klassifikatsiyasi e, demak mkb o'n u bo'yicha demak e, sil kasalligi bu Hmm. a o'n beshdan a o'n to'qqizgacha a o'n besh bu nafas olish sil kasalligi bakteriologik va gistologik jihatdan tasdiqlangan turlari a o'n oltisi esa bakteriologik yoki gistologik jihatdan tasdiqlanmagan nafas olish a'zolar sili kiradi a 17 da asab tizimining sil kasalligi bunda miya tuberkulomasi sil meningiti degan kasalliklar shunga kiradi a 18 ga boshqa organlarning silining hammasi demak mana shunga kiradi a 19 da esa disseminatsiyalashgan o'pka silining o'tkir e, formasi milliard sil kiradi endi og'iz bo'shlig'ining silini e, demak qurib e, chiqqanda biz bilamizki sil jarayoni barcha organlarni shikastlanganligi bilan birga demak og'iz bo'shlig'ini ham shikastlashi mumkin ekan bunga birlamchi og'iz bo'shlig'ining sili juda kam uchraydi ko'pincha ushbu e, e, nima forma sil kasalligi o'pka sil kasalligi yoki limfa tugunlar silining asorati sifatida ikkilamchi zararlanish sifatida demak paydo bo'lishi mumkin birlamchi e, birla, og'iz bo'shlig'ining birlamchi sili juda kam uchrab asosan u bolalarda uchraydi qaysi e, ko'rinishlarga kechishi mumkin birinchi birlamchi sil yarasi yoki birlamchi sil shankari deyiladi shikastlangan shilliq qavat orqali mikobakteriyalarning kirib borishi tufayli og'izning shilliq qavatida yoki lablarning qizil chegaralarida paydo bo'lgan jarayon bilan bog'liq bo'ladi ikkinchisi sil volchankasi lupus vulgaris deyiladi bu og'iz shilliq qavatining har qanday qismida yoki lablarning qizil chegarasida paydo bo'lishi mumkin ammo uning eng e, tipik eng ko'p uchraydigan joyi lablarning shilliq qavati yuqori labning shilliq qavati hmm, oldingi tishlar sohasida yuqori jag'ning alvialar o'simtalari sohasida qattiq va yumshoq tanglay va milklarda uchrashi mumkin bundan tashqari miliard e, yarali sil kasalligi rivojlanishi mumkin u lunjlarning shilliq qavatining asosan shikastlangan joylari tishlarni yopish chizig'i bo'ylab tishning e, oldi va yonlari tilning e, yumshoq tanglay og'iz bo'shlig'ining pastki qismlarida ham joylanishi mumkin <laughs> yana bitta formasi bu kollikvativ sil yoki skro, skro, skrofulo derma deyiladi bu shilliq qavatning chuqur qatlamlarida joylashgan tugunchalardan iborat bo'lib bular e, sekin asta og'riqsiz avval yallig'lanishsiz bular rivojlanadi tugunlar asta sekinlik bilan kattalashsa e, og'iz shilliq qavati bilan qo'shilib keyin e, ko'kimtir rangga aylanadi sekin asta tugunlar yumshab e, yumshab ochiladi undan qon va nekrotik to'qima zarralari aralashgan yiring hosil bo'lgan oqma teshiklar orqali tashqariga chiqariladi ochilgan tugunlarning joyida yaralar shakllanadi u yaralarning e, tuzilishi uzuq uzuq shaklda shakllari bo'lib e, noto'g'ri shaklga ega bo'lgan yara hosilida mana hozir e, slaydda ko'rsatgan yara sifatida paydo bo'lishi mumkin endi og'iz bo'shlig'ining silining patogeneziga kelsak bu infeksiya ekzogen tushishi mumkin endogen tushishi mumkin kontakt orqali tushishi mumkin ekzogen yuqqanda havo tomchi bemordan mikobakteriya ajratuvchi bemordan ba'zan juda kam vaqtlarda alimentar oziq ovqat bilan ham yuqishi mumkin endogen ravishda limfa gematogen infeksiyaning tarqalishi natijasida demak rivojlanishi mumkin kontakt orqali demak zararlangan shilliq qavat orqali kontakt yo'li bilan ham o'tishi mumkin infeksiya ko'proq alimentar yo'lga nisbatan havo tomchi orqali sodir bo'ladi bu demak 8 kundan 30 kungacha inkubatsiya davri bo'ladi shu inkubatsiya davridan keyin mana shu infeksiyaning kirish joyiga notekis qirrali va donador iflos kulrang tubi bo'lgan yara paydo bo'ladi yara paydo bo'lgandan keyin 2-4 hafta u asta sekinlik bilan ich ichida kattalashadi uning atrofidagi regionar limfa tugunlar ham kattalashib qisiladi va ko'pincha yiranglanadi va ochiladi yo'li ochilib tashqariga chiqariladi bunda bemorlarning umumiy ahvoli o'zgaradi subfibril harorat zaiflik terlashning ko'p bo'lishi paydo bo'lishi mumkin og'iz bo'shlig'ining silida asosan tish milklarida yuqori lab qattiq tanglay e, demak shikastlanadi e, jarayonning asosiy elementi og'izda e, silga xos bo'lgan do'mbogchalarning paydo bo'lishi bilan xarakterlanadi bu do'mbogchalar guruh guruh bo'lib joylashadi va o'rtasida nekrotik massa ko'rinadi e, yaralar e, yuzaki bo'lib ular sarg'ich qizil karaxsh qoplama bilan qoplangan bo'ladi jarayon joyiga rivojlangandan keyin silliq va jilodor chandiq ham hosil bo'lishi mumkin mana rasmga ko'rsatilganday tish milkii e, sili bunda qaranglar rasmga ko'rsatilgan e, bemorda birinchidan milklar shishadi yumshaydi e, giperemiyalashadi va qon ketishga moyil bo'lib qoladi jarayonning rivojlanishi bilan asta sekinlik bilan granulyatsiya bilan qoplanib silga xos bo'lgan yara hosil bo'lishi bilan mana pasta pastdagi e, rasmga ko'rsatilgan hosil bo'ladi qattiq va yumshoq tanglayning sil kasalligi bular cheklangan bo'lishi mumkin yoki juda keng e, tepalikli papilomatoz infiltratgacha xarakterli bo'lgan yaralar paydo bo'lishi bilan xarakterlanadi o'tkir uh, eksudativ shikastlanishlarda yumshoq tanglay giperimiyaga uchraydi infiltratsiyaga uchraydi u yerda milliard tugunlar hosil bo'ladi va o'sha milliard tugunlar tezda parchalanib yarani hosil qilishi mumkin og'iz bo'shlig'ining eng ko'p uchraydigan Iı, demak sil formalari bu til sili hisoblanadi simptomlari jarayonning o'zgarishiga qarab tabiatiga qarab o'rniga qarab va lokalizatsiyasiga qarab har xil bo'ladi silning o'tkir shakllarida so'laklarning ko'p ajralishi giper solivatsiya ovqatlanish paytida og'riqning paydo bo'lishi tilning shishib kattalashishi va gapirganda qattiq og'riq sezilishi mumkin halqum tilcha bodomsimon bez sili kasalligi bu juda kam uchraydi shu aktiv sil faol sil o'pka sili bo'lgan bemorlarning faqatgina nol besh foizida uchrashi mumkin nazofaringial sil juda kam uchragani bilan u yaralar hosil bo'lishi bilan kuzatiladi juda kamdan kam holatlarga demak faringeal tuberkulomalar rivojlanadi ular yumshoq konsistensiyaga ega bo'ladi kulrang yoki och pushti rangda ega bo'lib asosan shilliq silliq yuzasi bo'ladi va razmeri yong'oq kattaligida bo'lishi mumkin va keng asosga ega bo'lgan mana rasmi ko'rsatilgan bu holat klinik ko'rinishlarni endi agar tekshirganda predmet oynachasi bilan o'sha jarayon bosganda qizillik yo'qolib tagidagi birlamchi elementlar paydo bo'ladi u birlamchi element e, dumboqchalar, dumboqchalar sarg'ich e, jigarrang rangga xuddi olma jelesiga uxşay, o'xshaydi shuning uchun olma jelesi simptomi deyiladi yoki tugmachali zond bilan bosganda o'shalarni ustiga e, osongina cho'kib qoladi bu paspelov simptomi deyiladi bu nimaga bog'liq bu, bu silda elastik va kollagen tolalarning parchalanishi bilan bog'liq bo'lgan holat bo'lib hisoblanadi bemorning umumiy holati keskin o'zgaradi ozish kuzatiladi ortiqcha terlash bo'lishi mumkin hansirash istitma ko'tarilishi mumkin va gipersalivatsiya kuzatilishi mumkin endi klinik kechish bosqichlariga kelsak birinchidan infiltrativ bosqich rivojlanadi keyin asta sekinlik bilan sil do'mbogchalari rivojlana boshlaydi do'mbogchalar iringli o'zgarish bo'lganda ular yarani paydo qiladi yaradan keyin chandiqlar hosil bo'lish bosqichlariga bo'linadi klinik, klinik kechish xususiyatlari tish milki ustida lokalizatsiya qilganda infiltratsiyalanadi yorqin qizil rangga aylanadi osonlik osonlikcha qon ketadi lekin og'riqsiz bo'ladi tez rivojlanadigan paradantitning klinikasiga o'xshash bo'ladi tishlar harakatchan bo'lib qulab tushish holatlari ham bo'lishi mumkin labning qizil chegaralarida yaralar qondan yiringli qobiq bilan qoplangan bo'ladi ta'sir qilingan lablar kuchli shishadi kattalashadi unga og'riqli yoriqlar paydo bo'ladi jarayonni jarayon tugagandan keyin uh, nima chandiq qoladi o'sha paytda uh, lablarda keskin deformatsiya kelib chiqadi olib keladi uning natijasida ovqatlanish qiyinlashadi va nutq buziladi ikkala labda ham jarayon kuzatilganda mikrostomiya rivojlanishi ham mumkin endi diagnostikasiga kelsak barcha sil formalarni diagnostikasiga o'xshab avval obyektiv so'rab surishtiriladi obyektiv tekshiriladi obyektiv tekshirgandan keyin e, laborator tekshirganda e'tibor berishimiz mumkin qon tahliliga lekin e, qon tahlilida uncha katta ko'p bo'lmagan o'zgarishlar bo'lishi mumkin leykositlar e, leykotsitlar ozgina oshib ozroq leykotsittoz kuzatilishi mumkin Nitrofillarning chapga siljib tayoqcha yadroli nitrofillar hosil bo'lishi mumkin va eritrotsitlar chekish cho'kish tezligi oshishi mumkin lekin bu bilan diagnoz biz qo'ya olmaymiz. o'sha parchalangan jarayon sohasidan agar biz sitologik tekshiruvdan o'tkazsak o'shanda epiteliy hujayralari aniqlanadi va pirogov pirogov lanhans katta gigant hujayralari ham aniqlanishi mumkin

rivojlanishi mumkin boshqa kasalliklar bilan kechganda mana masalan sil kasalligi e, immunitet tanqisligi oitis kasalligi bilan birga kechganda yoki e, onkologik kasalliklar bo'lganda demak immunitet pasayib og'iz bo'shlig'ida kandidozlar ham rivojlanadi mana kandidoz shaklini hozir rasmga ko'rib turibsizlar e, lunjlarda va tilda oq ok, karaxshlar paydo bo'lganligini ko'rishimiz mumkin bundan tashqari mana og'iz bo'shlig'ining kandidozi yana ko'rinayapti. bu yerda tilda to'la karaxsh bilan qoplangan lunjlarda ham milklarda ham yarachalar paydo bo'lganligi bilan xarakterlanadi bundan tashqari biz aytdik gingivitlar bo'lishi mumkin gingivitlar bo'lganda mana rasmda ko'rib tur turganlaringizdek, milk tushishadi qizaradi og'riqli bo'ladi tishlar qimirlab tushishga demak moyil bo'lib qolishi mumkin endi sil og'iz bo'shlig'i silini davolash bu e, biz bilamizki og'iz e, sili bu umumiy organizmda bo'lgan jarayonning bitta bo'lagi shuning uchun bunaqa og'iz bo'shlig'ining shilliq e, qavatining sil kasalligi bo'lgan bemorlarni demak umumiy davolash silga qarshi ixtisoslashtirilgan dispanserlarga o'tkaziladi va ularga um, demak e, silga qarshi dorilarni kompleks ravishda sxema bo'yicha e, buyuriladi bundan tashqari mahalliy e, davolash bo'lsa travmatik omillarni yo'q qilishga tishlar va periodantitning qattiq to'qimalarini davolashga demak qaratilgan bo'ladi og'izda kuchli og'riq bo'ladi shuning uchun analgetik dorilar antiseptik dorilarni mahalliy ravishda vannochkalar e, demak shaklida ham qo'llashimiz mumkin demak og'iz bo'shlig'i silini umumiy kompleks patogenetik davolash choralari bilan davolashimiz kerak ekan endi e, leksiyaga e, tayyorlanish bo'yicha e, adabiyotlar tavsiya etilgan mana shu adabiyotlarga ham e'tibor berishlaringiz mumkin ma'ruzamiz o'z yakuniga yetdi e'tiborlaringiz uchun rahmat